Rotan stol stulda eksperiment tashlang aka tevadan. Qadrdonlar, ko'rib turibsizlar, hech narsa bo'lmaydigandan bo'ladi. U 3-etajdan tashladik, mana hech narsa bo'lmadi. Bemalol 150 kilogacha ko'taraverar ekan. Endi aynaga keladigan bo'lsak, banka otsak sinadimi, sinmaydimi deganlarga qochib turasizlar. Ketdi mana. Ko'ryapsizlar, hech narsa bo'lmaydigandan bo'ladi. Kimga eng arzon narxlarda rotan stol stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kaminterin qishlog'idan bo'lyapti. Mana shu 6 taligimiz, ya'ni 6 ta stul, bitta xon taxtasi, deko fason, narxi 2,5 million so'm, bir komplekt olsangiz, vodiy bo'yicha доставка si mutlaqo tekin. Mana bunimizga keladigan bo'lsak, ichi богатый roq, Izabella fason, qadrdonlar. Bunimizni 5 taligi 5 million 800 ming so'm, 6 taligi 5 million 800 ming so'm, xohlasangiz 8 taligini ham tayyorlashib berishaverasiz. Цвет ini farqi yo'q. Siz xohlagan fasonda заказ beraverasiz. Mana bunimiz esa, qadrdonlar, deko komfort deyiladi. Mana bu deko standart. Agarda sizga deko komfort mana bu fasondan keladigan bo'lsa, bunimizni narxi 3 million 700 ming so'm. Bozor va biznes kanalidan chiqdim desang, chiroyli qilib скидка qilib berilaveradi. Xo'sh, mana bu 6 taligini aytib o'tib ketamiz. Bularimiz 6 ta stul, bitta xon taxta 2,5 million so'm, 4 taligi 1 million 800 ming so'm. Agarda sizga 8 taligi kerak bo'ladigan bo'lsa, 8 taligi mana narxi 3,5 million so'mdan. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kaminterin qishlog'idan bo'lyapti. Bozor va biznes kanalidan chiqdim desalar, yana bonuslarni chiroyli qilib berishadi. Tamom.